Mama ikkitasini ko'rdim. Bo'ldi, boshqa hech kim yo'q boshqa ko'chada. Qachon koronavirus ketadi? 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Vijdonni sotganlar yig'lamaganda, diydasi qotganlar yig'lamaganda, birovni yig'latib rohatlar qilib, gunohga botganlar yig'lamaganda, o'zingiz aytgandek turib mardona, siz nega yig'laysiz, yig'lamang buni. Yig'lamang munisib sadqayi ko'z yosh. Bandasiga yolg'on yaratganga fosh. Sochingizni bitta tolasiga dunyo arzimaydi, dunyo bag'ratosh. Tinnalgan bag'rimni tig'lamang ona. Siz nega yig'laysiz, yig'lamang ona. Umrim fayzi yo'qdir o'zingiz bilan. Nokasga tik boqing ko'zingiz bilan. Kuni kelib hali siz faqirlanasiz. Akamdek Anvarbek o'g'lingiz bilan. Tinnalgan bag'rimni tig'lamang ona. Siz nega yig'laysiz, yig'lamang ona.